O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020-yil 25-iyuldagi farmoniga muvofiq O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi huzuridagi Sanitariya-epidemiologik osoyishtalik agentligi va Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Sanitariya-epidemiologik nazorati davlat inspeksiyasi va ularning hududiy bo'linmalari tugatilib, ularning huquqlari, majburiyatlari va shartnomalari bo'yicha huquqiy vorislari hisoblangan O'zbekiston Respublikasi Sanitariya-epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmati tashkil etildi. Sohada amalga oshirilgan mazkur o'zgarishlar munosabati bilan amaldagi ayrim qonun hujjatlariga tegishli o'zgartirishlar kiritildi. Sohada amalga oshirilgan mazkur o'zgarishlar munosabati bilan tuman sanitariya-epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi bo'limini malakali kadrlar bilan ta'minlash, moddiy-texnik bazasini yanada rivojlantirish, markaz binolari va laboratoriyalarini zamon talablari darajasida rekonstruksiya qilish, jihozlash, elektron o'lchov asbob-uskunalari bilan jihozlash, axborot-kommunikatsiya tarmoqlaridan samarali foydalanish bilan axborot almashinuvini tizimli ravishda olib borish kabi ustuvor vazifalarni amalga oshirish ishlari boshlab yuborildi. Obyektlarni qurish va ekspluatatsiya qilishda, ularni joylashtirishda aholi salomatligiga zararli ta'sir ko'rsatuvchi omillarning oldini olishga qaratilgan ogohlantiruvchi sanitariya nazoratini o'tkazish, joriy sanitariya nazorati davomida atrof-muhit monitoringini, ochiq suv havzalari, atmosfera havosi va tuproqning har xil kimyoviy, biologik chiqindilar, zararli mikroblar, parazitar kasalliklar chaqiruvchilari bilan ifloslanishining oldini olishga qaratilgan tadbirlar amalga oshirilmoqda. Shuningdek, ichimlik suvi manbalari va inshootlari, kommunal, madaniy maishiy xizmat ko'rsatish obyektlarida, bolalar va o'smirlar muassasalarida, umumiy ovqatlanish va savdo-sotiq obyektlarida, sanoat va ishlab chiqarish korxonalarida sanitariya nazorat o'tkazish yo'li bilan sanitariya holatini yaxshilash, aholining toza ichimlik suvi bilan ta'minlanishini nazorat qilish hamda sanitariya madaniyatini oshirish, profilaktika yo'li bilan har xil yuqumli kasalliklarning oldini olish yuzasidan amaliy suhbatlar o'tkazilmoqda. Favqulodda vaziyat yuz berganda aholiga sanitariya-epidemiologik xizmat ko'rsatish, aholi orasida sanitariya oqartuv ishlarini kuchaytirish va ta'sir choralarini ko'rish yuzasidan sanitariya-epidemiologik chora-tadbirlar olib borilib, bu tadbirlar bevosita mahallalarda o'tkazilmoqda. Boshqariladigan infeksiyalarga qarshi o'tkazilayotgan profilaktik emlash ishlarining sifatli o'tkazilishini ta'minlash va boshqariladigan infeksiyalarning qayd qilinishining oldini olish hamda aholi o'rtasida yangi rejali emlash kalendariga kiritilayotgan profilaktik emlash ishlarining ahamiyati va samaradorligi keng targ'ib qilinmoqda. Respublika maxsus komissiyasining qaroriga ko'ra, respublikamizda joriy yilning 18-aprel kunidan boshlab karantin qoidalari kuchaytirildi. Ya'ni jamoat joylarida niqob taqish, ijtimoiy masofani saqlash, shaxsiy gigiyena qoidalariga rioya etish, antiseptik vositalardan foydalanish tadbirlari nazoratga olinib, qoidabuzarlarga nisbatan qat'iy javobgarlik choralari ko'rilishi belgilab qo'yildi. Qonun buzilishlarining oldini olish maqsadida tumanimizda ichki ishlar bo'limi xodimlari bilan hamkorlikda joylarda reyd tadbirlari o'tkazilib, karantin qoidalarini buzgan fuqarolarga nisbatan keskin choralar ko'rilmoqda. Aholi o'rtasida o'ta xavfli va karantin kasalliklarining kelib chiqishi va tarqalishining oldini olish yuzasidan targ'ibot ishlari mahallalarda har bir xonadonga kirib borgan holda o'tkazilmoqda. Koronavirus infeksiyasi bilan kasallanishning oldini olish maqsadida 2021-yil 17-mart kuni respublikamizga birinchi partiya vaksina olib kelindi. Vaksinatsiya birinchi galda 65 yoshdan oshgan nuroniylar, keyingi bosqichda bemorlar bilan bevosita muloqotda bo'luvchi tibbiyot xodimlari, maxsus shifoxonalar tibbiyot xodimlari, tez tibbiy yordam xizmati va yuqumli kasalliklar shifoxonalari tibbiyot xodimlari va maktabgacha ta'lim hamda o'quv muassasalari xodimlari ketma-ketlikda emlanmoqda. Vaksinalarni olib kelish va emlash punktlariga yetkazib berishda uzilishlarning oldini olish va monitoring qilib borishda tegishli chora-tadbirlar belgilanib, hozirgi kunda vaksinalarni sovuqlik zanjirini saqlagan holda olib kelish, tashish uchun UNICEF xalqaro tashkiloti tomonidan bitta maxsus Changan rusumli avtomashina hamda Amudaryo tumani sanitariya-epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi bo'limining vaksina saqlash omborxonasi va tibbiyot muassasalari maxsus sovutgichlar bilan yetarli ta'minlangan. Karantin davrida aholi orasida koronavirus infeksiyasining oldini olish bo'yicha Amudaryo tumani sanitariya-epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi bo'limi tomonidan kasallik o'choqlarida, jamoat joylari, o'quv muassasalarida, korxona tashkilotlarida profilaktik dezinfeksiya ishlarini o'tkazish uchun dezinfeksiyalovchi moddalar va avtomaks asbob-anjomlari, xodimlar uchun maxsus himoya kiyimlari va antiseptik vositalari zaxirasi yaratilgan. Ayni paytda jamoat joylarida, ta'lim-tarbiya muassasalarida dezinfeksiya tadbirlari amalga oshirilmoqda.
2021 yil 23 aprel kuni O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatining 14-chi yalpi majlisi bo'lib o'tdi. Mazkur yalpi majlisda sanitariya-epidemiologik xizmatini takomillashtirish munosabati bilan, ya'ni O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash huzuridagi sanitariya-epidemiologik osoyishtalik markazi va Vazirlar Mahkamasidagi sanitariya-epidemiologik osoyishtalik va davlat inspeksiyasi tugatilib, sanitariya-epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmati tashkil etildi. Bugun kunda Amudaryo tumanida epidemiologiya bo'limi, bakteriologiya bo'limi birgalikda koronavirusga gumon qilingan fuqarolarimizdan COVID-2019 infeksiyasiga gumon qilingan fuqarolarimizdan test namunalari olinib, Qoraqalpog'iston Respublikasi virusologiya laboratoriyasiga yuborilib borilmoqda. Sanitariya gigiyena bo'limi xodimlari tomonidan umum ovqatlanish joylarida, to'yxonalarda, oziq-ovqat do'konlarida, ovqatxonalar yig'inida yuqumli kasalliklar to'g'risida, ya'ni koronavirus infeksiyasi kasalliklar haqida tushuntirish hamda targ'ibot ishlari olib borilmoqda. Shuning bilan birga dezinfeksiya chora-tadbirlari amalga oshirilib borilmoqda. Ma'lumki, Oliy Majlis Senati Raisi Tanzila Norboyeva hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qori Kengesi Raisi Murod Kamolov tomonidan tasdiqlangan Qoraqalpog'iston Respublikasida jinoyatlarni jilovlash, jinoyatchilik profilaktikasini yanada takomillashtirish, odil sudlovni ta'minlash va korrupsiyadan xoli hududga aylantirish bo'yicha yo'l xaritasi tasdiqlangan edi. Mazkur yo'l xaritasining 24-chi bandida Qoraqalpog'iston Respublikasi sudi va Qoraqalpog'iston Respublikasi ma'muriy sudi raislari hamda Ichki ishlar vaziri tomonidan sudyalarning fuqarolar o'zini-o'zi boshqarish organlari bilan hamkorlikda hududdagi profilaktika inspektorlarini jalb etgan holda jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni oldini olishga qaratilgan aniq maqsadga yo'naltirilgan tadbirlar o'tkazilishi belgilangan. 26 may kuni yo'l xaritada belgilangan vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida Toshqala va Beshovul mahallalarida korrupsiya va poraxo'rlikning oldini olish mavzusida sud mas'ullarining uchrashuvi o'tkazildi. Ushbu uchrashuvda fuqarolik ishlari bo'yicha tuman sudi raisi Qayrulla Atamuradov, tuman prokuraturasi hamda mahalla fuqarolar yig'inlari mas'ullari, faollari ishtirok etishdi. Tadbirda Qoraqalpog'iston Respublikasida jinoyatlarni jilovlash, jinoyatchilik profilaktikasini yanada takomillashtirish, odil sudlovni ta'minlash va korrupsiyadan xoli hududga aylantirish bo'yicha yo'l xaritasida belgilangan vazifalarning ijrosi, amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar xususida so'z yuritildi. Shuningdek, 2021 yil 8 fevral kuni qabul qilingan O'zbekiston Respublikasi saylov qonunchiligi takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish, O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasiga o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi qonunlar mazmun-mohiyati tushuntirildi. Tadbir davomida mas'ullar korrupsiyaning salbiy oqibatlari, uning oldini olish choralari, hamjihatlikda qarshi kurashish kabilar borasida fikr-mulohazalar bildirib, alohida to'xtalib o'tishdi. Ta'kidlanganidek, korrupsiya siyosiy jihatdan olganda korrupsiya amalga oshirilayotgan iqtisodiy-ijtimoiy islohotlarga qarshilik ko'rsatuvchi va to'siq bo'luvchi omillarni vujudga keltiradi. Shuningdek, jinoyatchilik va korrupsiyaning avj olishi davlatning konstitutsiyaviy asoslarini yemiradi. Fuqarolarning huquq va erkinliklari jiddiy tarzda buzilishiga olib keladi. Korrupsiyaga qarshi kurashishda aholining huquqiy ongi va huquqiy madaniyatini yuksaltirish, jamiyatda korrupsiyaga nisbatan murosasiz munosabatlarni shakllantirish, davlat organlari va boshqa tashkilotlar xodimlarining huquqiy savodxonligini oshirish, ta'lim muassasalarida korrupsiyaga qarshi kurashish sohasidagi huquqiy ta'lim va tarbiya masalalariga alohida e'tibor qaratish muhim ahamiyat kasb etadi. Chunki huquqiy ong va huquqiy madaniyati yuksak va yetuk bo'lgan insonlar salbiy illat bo'lmish korrupsiyaga yo'l qo'ymaydi. Tadbir ishtirokchilari sud huquq sohasi mas'ullariga o'zlarini qiziqtirgan savollar bilan murojaat qildilar. Mas'ullar tomonidan ularga batafsil javoblar berildi. Mamlakatimizda ijtimoiy-iqtisodiy sohalarda olib borilayotgan islohotlarning samaradorligini ta'minlashda, fuqarolarning ma'naviyatini, ma'rifatini, huquqiy madaniyatini oshirishda, ijtimoiy-siyosiy faoliyatini yuksaltirishda, jamoatchilik nazoratini kuchaytirishda, davlat va jamiyat o'rtasida shaffof munosabatni qaror toptirishda ommaviy axborot vositalarining o'rni beqiyosdir. Shunisi e'tiborga sazovorki, mamlakatimizning boshqa hududlaridan farqli, bizning tumanimizda ikkita ijtimoiy-siyosiy gazeta, bitta televideniya va bitta ommaviy axborot vositasi sifatida davlat ro'yxatidan o'tgan sayt hamda elektron radio, ijodkorlarni qo'llab-quvvatlashga, ularning imkoniyatlarini ro'yobga chiqarishga, ijodkorlarni birlashtirishga xizmat qiluvchi Jayxon ilhomlari nodavlat notijorat tashkiloti faoliyat yuritmoqda.
Shuningdek, tashkilot qoshida 4,5 ming nusxadan ziyod kitob fondiga ega kutubxona tumanimiz aholisiga, xususan o'quvchi yoshlarga xizmat qilmoqda. Xalqimizning tezkor, xolis axborot olishini ta'minlash bilan bir qatorda kitobxonlikni targ'ib etishga, kutubxonadagi sara badiiy adabiyotlar bilan o'quvchilarni tanishtirishga ham alohida e'tibor berilayotir. Yaqinda 82-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida maktab o'quvchilarini kitobxonlikka targ'ib etish, tumanimiz ommaviy axborot vositalarida xizmat qilayotgan ijodkorlar bilan tanishtirish maqsadida adabiy uchrashuv tashkil etildi. Shu munosabat bilan maktabga Jayxon ilhomlari nodavlat notijorat tashkiloti raisi, iste'dodli shoir, matbuot faxriysi O'razali Raimov, Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan jurnalist, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi, jurnalistlar ijodiy uyushmasi a'zosi, Taraqqiyot ko'zgusi gazetasi maxsus muxbiri Robiya Yo'ldoshova, yosh ijodkor tumanimizdagi 35-chi sonli maktabning 9-chi sinf o'quvchisi, ilk parvozim she'rlar to'plami muallifi Barno Samandarovalar tashrif buyurdilar. Maktab kutubxonasi o'quv zalida bo'lib o'tgan ijodiy uchrashuvni maktab direktori Zafar Oqmanov ochdi va o'quvchilarni aziz mehmonlar bilan tanishtirdi. Shundan so'ng o'quvchilar tumanimizda yashab ijod etayotgan Shomurod Xo'janov, O'razali Raimov, Robiya Yo'ldoshovalar ijodiga mansub she'rlarni ifodali aytdilar va badiiy adabiyotga qiziqishlari nechog'lik yuqori ekanliklarini namoyish qildilar. O'quvchilar O'razali Raimov, Robiya Yo'ldoshovalarning kitob o'qish ahamiyati haqidagi suhbatlarini, o'z ijodlaridan o'qib bergan she'rlarini ham qiziqib tingladilar. Ayniqsa o'zlariga deyarli tengdosh qiz Barno Samandarovaning ijodi, o'qib o'rganish yo'lidagi intilishlari ularni juda ta'sirlantirdi. Uning ilk kitobidan olib kelib maktab kutubxonasiga sovg'a qilganda maktab rahbari ham, o'quvchilar ham juda minnatdor bo'ldi. Tumanimiz ommaviy axborot vositalarida faoliyat yuritayotgan ijodkorlar bilan o'quvchilarning ijodiy uchrashuvi maktab ijodiy madaniy ishlar targ'ibotchisi Oygul Rajabova tomonidan tashkillashtirildi va barchada ulkan taassurotlar qoldirdi. Mana bugun maktabimizga tumanimizda yashab ijod etayotgan shoir shoiralarimiz tashrif buyurdi. Men bu uchrashuvdan katta taassurotlarga ega bo'ldim. Meni qiziqtirgan narsa yoshgina shoiramiz Barno Samandarovaning yozgan she'rlar bo'ldi. U yoshgina bo'lib, 2-3 ta kitoblarni chop ettirishga, nashriyotga bergan. Men ham bu qizning yutuqlariga havas qilaman. Shu qiz kabi bo'lishga harakat qilaman. Mana bugun bizning 82-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida o'quvchi yoshlar bilan kitobxonlikni targ'ib qilish maqsadida tumanimiz ijodkorlari bilan uchrashuv tashkil qildik. Bu uchrashuvdan maqsad yosh o'quvchi yoshlar o'rtasida kitobxonlikni targ'ib qilish, ma'naviyatni yuksaltirish bo'yicha ularga tushunchalar berish hamda mana shu tumanimizning ijodkorlarining ijod namunalaridan bahramand bo'lish maqsadida mana shu uchrashuvni tashkil qildik. Uchrashuv juda ham qiziqarli o'tdi. O'quvchilarimiz ijodkorlarning ijodidan namunalar o'qib, ular bilan tanishib, ijodkorlarning bergan maslahatlarini yaxshi qabul qilib, o'zlarida juda katta taassurot oldilar hamda kelgusida mana shu yosh shoira qizlarga o'xshashni o'zlariga niyat qildi hamda ijodkorlarning ijodidan katta o'zlarida taassurot oldi degan umiddamiz. Bugungi uchrashuv o'quvchilarimiz hayotida kelgusida juda katta muhim ahamiyat kasb etadi deb o'ylayman, chunki hozir mana shu kitobxonlikni targ'ib qilish bo'yicha butun respublikamizda katta samarali ishlar olib borilmoqda. Xususan bizning maktabimizda ham o'quvchilarni kitobxonlikka targ'ib qilish maqsadida mana shu 5 tashabbus doirasida to'garaklar tashkil qilinmoqda hamda o'quvchi yoshlarning kitobxonlikka yo'naltirish maqsadida juda katta ishlar amalga oshirilmoqda.